Hurmatli kuzatuvchilar, hop, men Xo'raz kelgan, hozir buni Zinkar Max apparati orqali diagnoz qilamiz inshaalloh. Hop, men avtomobilini diagnostika qilindi. Buni hozir motorda xatolar bor. Motorda xatolardan sajova filtr temperaturasi oshib ketgan, yeger ko'rinishi yaxshi yopilmagan, yopilmagan qolgan va kislorod datchik bo'lishidan datchiklarda ishlayapti. Ad bloni farsunkasi tiqilib qolgan, probs berdi. Hurmatli kuzatuvchilar, hop, men Xo'rasini diagnostikasi qilib oldim. Xudo xolasa shunaqa Xo'ralar bo'ladigan bo'lsa, qaysi modeli bo'lishidan qat'iy nazar, Xo'ralarmi, avtobuslarmi, yangicha traktorlarmi, xullas yangicha selvoz avtomobillarini ham Xudo xolasa diagnostika beramiz inshaalloh. Manzilimiz bu Namangan avtovokzali, mana avtobuslar kirib chiqadigan joy. Ro'parasida Guliston kafe. Shunda o'tganda, hop, mana Sariq kuluch, biz ishxona olib kela olasizlar, Xudo xolasa chiroyli diagnoz qilib, ana tashxis qo'yib beramiz inshaalloh.